Bolalar, sizlar bilan Indus botdi. Xullas, bizada yomon xabar bor. Yomon bilan yaxshi yaxshi xabar bor. Bizani qishlog'imizda zilzila bo'lmoqchi ekan. O'shaning uchun bunker qurishimiz kerak. Indus! Ha. Eshitdingmi xabarni? Ha, eshitdim. Zilzila bo'layotgan ekan. Ha, eshitdim, eshitdim. Yarim soatdan keyin boshlanar ekan, bu yomon bo'lar ekan. Musa aniq damlamingdan qo'yganmi? Rosa ko'p, 800 tadan ko'p-ku. Obunachim rosa ko'p. Sanikini qo'shganda rosa ko'p yeb ketgan. Bo'pti, xullas, sepaman, bo'ldi. Sepdim. Kirib bo'ldik. Bo'ldi, ketdi, ketdi. Bo'ldi, yur tez quringlar, qayerga quramiz endi yana? Shu joyga yana. O'sha joy. Lekin xuddi shunaqa emas, zo'rroq quramiz bu safar. Sen yeri qazma, anaqa qilaman. Endi bedrock qilaman. Obsidiandan qo'ysan, obsidian uncha kuchli emas. Bizga uni diamantdan biz olaylik, diamantli kirka. Bo'ldi, tez tez tashlamasak yarim soatgina qoldi. Shunchalik quraymi? Bo'ldi, yetadi, yetadi. Sen qiyin, men uncha qurish bilmayman pastga. Men bedrock quraman. Sen bedrock qurur. Bo'ldi. Men tushadi. Uni tushgandan keyin mana zina ham qo'yamiz. Mana bunaqa qilamiz. Bo'ldi, bo'ldi. Skiningga baho beringlar bola. O'zim skinim-ku. Do'stlar, yengib bersa degan. Mana. Qara. Baho bersin, baho bersin, baho. Mana, zo'ri. Men yengib bersa deman. Menga hozir ko'rsatsa, anaqa yerlar anaqa emas, emas. Ana to'rlar, bitta skin ham qo'ysa bo'ladi, bolalar. O'sha ishni tavsiya qilaman. Sizlar video qo'ymoqchi bo'lsanglar, Google Crafting Adventure deb yozsanglar, shundan chiqib keladi. Bo'ldi, shuni anaqa qilsanglar, o'sha anaqa anaqa qilsanglar, anaqa anaqa sketchup qilsanglar, bo'ldi. O'sha o'rnatilgandan keyin kirasizlar, xuddi bir xil bo'ladi, faqat ko'k rangli bo'ladi-da, ajralib turadi. Xo'sh bo'ldi. Xo'sh bola, biz qurgunimizgacha video o'chirib turamiz, vaqtimiz ketadi. Xo'sh. Mana yarmini qurbonimiz почти. Endi yana yarmini qurbonimizgacha o'chirib turaman. Do'stlar, mana yaxshi chiqibdim, qaranglar. Do'stlar, mana ustini obsidian bilan uradi. Ichi bedrock mana. Tez anaqa olaylik, sehrlaylik. Mana bitta zo'r narsa qurganmiz. Men sehrlayman, keyin anaqa o'sha narsa chiqsa, hali qo'ymading-a? Olmalar ham solamiz. Mana bitta keyin uy qilamiz hozir. Qani, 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 qani. Mana do'stlar, yaxshi chiqdimi? Kommentga yozib ketarsizlar mana. Ichini qaranglar. Bitta prosmotr ham bo'lsa. Albatta, albatta. Mana bitta xonam. Ko'rganlar yuborib qo'yinglar. Oilagami, oilagami. Kimga bo'lsa ham yuborib qo'ysalar yaxshi bo'lib ketadi. Odamlar ko'radi, shu odamlardan yana yuborishadi, yuborgandan keyin shu odam ko'radi, qiziqadi, yana yuboradi. Like va obuna bo'linglar. Menga ham kiyim kuchaytirib ber. O'zing kuchaytir, nima Kuchaytir. Bor. U 30 sekund qolibdi. Soatimga qaradim. Qo'limda soat bor-ku, o'sha rejasi. Keyin anaqamiz ham tugayapti. Sani damlamang. 20 o'sha 25 sekund. Bo'ldi, tugadi menimcha. 23, 22, 21, 20 tugadi. Tugadi, qarang. Bo'ldi, bo'ldi. Bu boshlandi, boshlanyapti. Voy voy, qayerga o'tirib oling? Bo'lmasdi dedi, ya'ni. Atom bomba tushganda, voy voy voy. Voy, eshik yo'q. Ushlab qololmayapman. Ushlab qololmayapman. Eshik yo'q. Voy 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 voy. O'tirmayapti. Tugab shekilli boshim ancha ketdi. Yadro bomba tushgandek bo'ldi. Qani? Yadro bomba tushgandek bo'ldi. Tushganmikin, a? Yadro mancha yetishmadi-ku. Shoshma, shoshma, bu yoqqa. PlayStation'ni ko'raychi. Qani? Ay, tushgan ekan yadro bomba. Yadro bomba bilan anaqa bo'pti. Zilzila bo'pti, ikkalasi bittada bo'pti. Ay. Demak, kuchaytirilgan bo'lishi kerak. Ha. Qotib qoldim. Rela. Ay, oyog'im urib oldi. Ay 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 ay. Do'stlar, Брат, ular yerni ham buzib tashlabdi ichigacha. Voy, lavaga tushdim. Ha, yo'q. U anavi blok qatdan topdi. Ana ketdim, chiqaman. Tashiyim temir blok. Yo'q, anaqa. Nima taxta olganman. Boshi. San uyini ham buzib ketibdi. Qani manikichi? Yo'q, maniki. Buzibdi maniki. Nima? Buni qaranglar. Tezroq obuna bo'linglar, bolalar. Obunaga arziydigan narsa bu. O'shada, o'sha o'zi zo'rg'a tozalovdik. Anaqa atom bomba tushgan, zo'rg'a tozalovdik. Yana tushibdi endi. Qara. To'g'ri, to'g'ri. Men havoda uchyapman, qaranglar bolalar, layk bosinglar. Tashlab yuboraymi? Yo'q, urma. Suvga tushasan, qarab tur, yerga qara. Turaman de, layk To'xta. bosasizlar. To'xta. Agar lavaga tushsa, obuna bo'lasizlar, suvga tushsa layk bosasizlar. Bo'l, uryapman. Qara, urdim. Yo'q, lavaga emas. Suvga ham, lavaga ham emas, tushdi mana. Yo, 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 men suvga tushdim. Terin, ter. Dream. Voy, hamma yoq chelak bo'lib ketibdi. Chelak, chelak tushgan shu, mana nima yo'q edi. Men chelak oldim, to'g'ri. Millionta chelak bor ekan ichida. Men lavaga tushib ketsam, bu ham kuchaytirilgan lava. Bu yondiraman taxtamni. Yondirib tashladim. Ay, ay. Yo, yondir. Manimcha kuchaytirilgan lava o'shani ham bilib qo'ying. Qaysi? Mana bu lava. Qani, uni ko'ring bitta. Ay, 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 suvga tushdim. Yana o'sha narsa jonimga tegdi ya. Voy, yana yomonman. Voy, suvga tushdim. Man narsalarim qani? Man anaqalarni tashlaman suvga. Shuncha chelak nima qilardim? Bunga oldim. Zo'r otashyapman o'zim. Man qayerga o'tirib olay, chaqirib ketaman. Bilaman man. Mazza ekan. Voy. Do'stlar, layk bosinglar. O'zingiz ko'rib qolding. Bu lavalar ko'rib yorilganini yorilib. Bu qiziq, a, mega atom bo'lmadi. Masalan, chiqib ko'ringchi, hozir chiqib ko'ring. Bo'ldi do'stlar, layk bosinglar. Shoshmay, shoshmay turinglar. Bu menimcha mega atom bomba. Layk bosinglar, obuna bosinglar. Menimcha mega atom bombasi. Ay. Ay. Agar 50 ta 50 ta подписчик 50 ta bo'lsam, agar men yana 3000 ta TNT portlataman. U 3000 ta TNTda yo'q, gamer ham qo'shiladi. Voy voy voy, yonib ketyapman. Bo'pti do'stlar. Ha, Yo'q, xayrlashma hali. Ha. Bu mega atom bombaligi hisob aytishimiz kerak, to'g'ri. Bo'ldi, xayr.